İnsanlarda dostlar 80 santimetrelik koç kollarını bakana yemeye taşıyanı gerben ozları farkocan kobra tümşük steken tüya dumba basın digerler ki. Dostlar yenge arzon için yani bomba taşıdı. Farkocan çarçamı. Ben sizge gittim ha. Kırmızı'nda yaşayırımız. 100 de desek 200 de. 200 de desek 400 de cümle. Ya kay. Bu benimce uşak harakat bırak kasırlar koştu mücal kılıyor çekildi ha. Yaxşı ro maşina mingis kela. Nolqiy maşina. Otaqa maqchi. Otaqa bo'lyapti shekilda. Nolqiy maşina mingis kelyapti shekilli. Hozir kecha chiqargandik 100 tamida 120 tadan. 160 ga yaqinida. 160 ga. Bugungi videomizda chi aka? Xo'p, bugungi videomizda 200 ta atrofida. 200 ta ga yaqin qo'chqo. O'sha o'tgan partiya aytuvdik-a 400 ta bor deb. Mana o'sha 200 tasi yarmi keldi. 200 tasi qatta qoldi. Kelyapti. Yana yo'lda. Kelyapti. Yana yo'lda. Yap yo'q. Endi bitta narsa dostlar, videoda ko'rsatayotgan qo'chqonlarimiz telefonda katta ko'rinishi mumkin, kattasi kichkina ko'rinishi mumkin. O'shuning uchun ham dostlar metrini, bo'y-bastini o'lchab sizlarga ko'rsatyapmiz. Arzonchi aka. Hali bey. Arzonchi emas, yangi. Hop. Optimchi. Optimchi. Yangi arzonchi. Nima desangiz yarashadi. Obunachilarga qo'yizdiramiz. Albatta. Aka qarang. Hop. Bu qo'chqonlarimizni endi battol soni nechta? Soni shu yerda turishi 60 dona. Soni 60 dona. Hammasi? Hammasi. Qo'chqor. Oq qo'chqordan ham bor, Edilboydan ham bor, Hisorisidan ham bor. Qo'chqonlar ko'rasiz, tik dumba. Turli tuman bolalar dedi-yu, hammasidan bor, xudo xolasa. Bog' ichida. Oq, ko'k. Bog' ichida. Bog' ichida. Xolagan tanlab oladi. Ne bir bor? Hammasidan bor, xudo xolasa. Kelishimiz qanaqa bo'ladi? Kelishimiz yaxshi bo'ladi. Tanlashiga ham, optimiga ham, donaga ham, hammasi kelishib qulay qilamiz. Hammasi qulay bo'ladi. Gapni berasiz, bitta TikTok'inga ham yo'satmaysizmi? Ikkita qo'shni kelishib, o'g'lim bitta qo'ya olaman deysin, zay dastavkasi bo'lsin. Gap yo'q, joni sog' bo'lsin. Bexijolat. Endi bitta narsa. Hop. Metrimiz qani aka? Men gapirganimiz bilan hozir asosiysi metrini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Hop. Metrini ko'rsatib, bir o'lchab, mana xolis o'zingizda bo'lsin. Bo'ldi. Qani, mana metrimiz bizda. Hop. Uzunligini o'lchab olasizmi bir? Hoppa, ishoning qo'chqonlari. Bo'ldi, qaysi biri? Mana farq yo'q. Mana ajjo. O'zi deyarli standart ekan-a. Mhm. Do'stlar, mana yerga qo'yilyapti. Mhm. Endi bir qator o'zingiz ko'rib, oyoq istonch tarif bo'ladi. Matonchilarda ham, do'stlar. Qo'yildi. Tonni ko'rsalaysiz, do'stlar. Mhm. Salkam 80. Salkam 80. Ajjo. Jonovar. He. Yerga qo'yildi. Dostlar 80. Uşaq qoyuruq yana bir tərəf. Aşağıdız, aşağıdız. Bismillah. Ağ oyaqlar juda bir. Kelishgan ekan shu qozini ham. Qo'yildi dostlar. 80. Jonlar, qo'lingiz qonadi-yu. Qonadi, mayli. Ishdan oldin qochqardik, bag'iga shuradi mana. Xudo xolasa. Endi qarang aka. Hop. Batta hozir bo'ylari 80 chiqyapti. 75 ni pastida yo'q. 75 ni pastida yo'q. 75 yillik to 80 gacha. Oyligi necha oylik dedingiz? Oyliklarimi? Ha. 9 oylik plus minus. 9 oylik plus minus. Gap yo'q. Do'stlar, yemga tayyor xudo xolasa. Yemga tayyor. Yemga tashlagan tayyor xudo xolasa. Aka, hop. Bitta narsa. O, keyin orqa ichkarida yana partiyalar ko'p ekan. Bor, bor, davom et. Buni narxi masalan asosiysi narxida. Hamma narsa pulida. Dirs, dirs, tirs, tirs. Tirs, tirs. Nech puldingiz? Bizga shtugiga xudo xolasa. Donasi. Narxiga u anaqa narxida emas. Ha. Bizga o'sha optim kelib, optim ketsin, ozmozdan tashlab ketsin. Nech puldingiz endi? Nech pul? Optim hammasini aytaveraymi? Ha, hammasini bir joyga olaman deydiganiga. Bunday qilaylik. Optim hammasini bir joyga aytmasdan ham yarmini ham aytaveraylik. Har doim optim aytamasan. Shuni o'rtasidan kesib olishsa ham 2,5 million so'mdan. Ha. 60 tasini olishsa ham 2,5 million so'mdan. Ha. Taxta tashlab olishsa ham 2,5 million. 10 ta olaman deb turib deylik mana. Ajratdi mana. O'rtasi baqa o'tdi deylik. Hop. U ham ketaveradi o'sha. 2,5 million so'mdan. Ketaveradi. Xayri bor. Xayri bor. O'tib beriladi xolos. 2500 dan o'tadigan joyi bor. O'tadigan joyi bor. Optim olishsa ham, taxta tashlab olishsa ham, yarmini olishsa ham. Gap yo'q. Tanjoningiz sog' bo'lsa. Endi kelib yuragini sug'urib olaman desachi, tanlab olaman desachi, zo'rini. Endi har qachon ham nimasa bo'lar, zo'r-zo'rini tanlab olganini hisobiga endi ozmas plus bo'ladi. Ha. Ha. Tanlab olsa 100 ming qo'shiladi. Unaqa ha. Bersangiz 150 ming, 200 ming so'm emas. Sekretni bo'lishdan ham hojat yo'q. 100 ming so'm plus qilib zo'rdan tanlab ketishaversin. Hozir chiqayotgan 80-likliklar bor ha. Terib olishaversin. Metrlab qo'yib olishadimi? Yoqqanini tanlab olishaversin 100 plus. Gap yo'q. 100 ming qo'shiladi, 100 ming ayriladi. Do'stlar, qo'chqonlarimiz ko'ryapsizlar, ko'pi 80 santimetrlik. 80 bo'lmasa ham, deylik
78, 79 da atrofida. Chunki 80 deydigan bo'lsak, do'stlar, hammasi ham 80 chiqmaydi. Standart Moskva bu yerdagi qalib yo'q-da, masalan, bir xilstan apparat chiqarmaydi-ku. Masalan, baland pastroq bo'ladi. O'shani hisobi 75+ 80 gacha. Joni sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Yemoq ichmoq kafolatlari bor. Garchi shu bugun hozir yetib kelgan bo'lsa ham berilaveradi. O'zimizda sinov o'tmagan bo'lsa, mana kelganingizda ko'rdingiz, oxirida xashagini yeb turibdi. To'ppa to'g'ri, xashayat to'g'ri. Ha. Borgandan keyin sinov olishaveradi. Gap yo'q. Behijolat. Xudo xolasa yemoq, ichmoqini bemalol sinab boqmasangiz bo'laveradi. Mabodo yemasa, ichmasa kelishaveradi. O'g'lim deyshadi, qo'ying qaysidir bitta ko'ngil yoqmadi, manaqa yemayapti, ichmayapti deysa bo'ldi. Alishtirib beramiz. Syomka bilan faqat. Alishtirib beramiz. Ha, almashtirib beraveramiz. Joningiz sog' bo'lsin. Kam bo'lmang. Barakasini bersin. Endi aka bu ko'zlarni qamab turib, hop. Pul yangilarini ko'rsatamizmi? Pul yangilini ko'rsatamiz. Undan oldin aytib o'tib ketaylik. Aha. Samarqandgacha 5 ta olishsa ham Samarqandga dastavkasi. Dastavkasi ham kelishaylik. 30 ta olishsa, endi misol, ha? Ha. Qilib beraveramiz 30 ta olishsa. 60 optim hammasini olishsa, o'sha O'zbekistondan chiqib ketmasa qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab. Ha, O'zbekiston bo'ylab. Aka, O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beraman, kelishilgan holatda. Kelish qilib bering. Kelish, aka. Aytyapmiz, hammasini olishsa ham, masalan, 2.5 deb turmaymiz. Xayr bor, yo'lda qilib beramiz. Ha, kelishtirib beramiz. Gap yo'q. Tanjoningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Do'stlar, qo'chqonlarga ahamiyat berib qo'yasizlar, tik dumba. Boqsa boq qudim, maza qilib boqish kerak bo'ldi. Ikki ol vaksinasi bonus olma. Voy. Hamma narsani aytaversak ham undan anaqa bo'lib ketadi. Aytyapmiz-ku, bir boshda aytildim, ikki ol vaksinasini qilib beraveramiz. Joningiz sog'. Qaytish yo'q. Barakasini bersin. O'zi ham olamiz-a? Aha, bu qayt. Sizlar mana endi keyingi partiyasini olib chiqib oldik, bularni ham bir pachka qilib pachkalab qo'yibdilar. Edilboy so'raganlarga Edilboydan, Arashan so'raganlarga Arashan variantlardan. Hozir bularda soni nechta endi? Bular soni 78 ta. Necha oylik bo'ldi? Bularda oyliklarimi? Ha. Hop, 8 oylik plus minusda. 8 oylik plus minusda. 78 ta dedingizmi? 78 ta. 78 dona. Aka, o'zi ichimdan insang ham 78 dona chiqdi. Hozirroq aytib beraman. Joningiz sog' bo'lsin aka. Hozir yema ochmoq sinovdan o'tgan. O'tdi. Berdingiz xashagini yedi. Ha, mana biz ko'rdik. Ikkol vaksinalari bo'lgan yo'q lekin. Bo'lgan yo'q. Ikkol vaksinasi bo'lgan yo'q. Olgan obulachimizga video qilib tashlab beraveramiz. Tashlab beraveradi. Ko'zlarini oldi ham qilib beraveramiz. Qilib beriladi. Bu narsa hech yo'q, ha. Behijol. Samasaboy dedim. Ha, muammosi yo'q uni mo'jayimizga aytibman, hech yo'q. Aytimizga, ha, u chapchadan qaytilmaydi. Xudo xolasa metrimiz qaymiki, metr qo'yuni. Mana shu yerda metrimiz bor. Bitta bo'ylarini ko'raylik, keyin narxini kelishaylik. Hozirgilarga qaraganda bir oy kichkina ekan-a? Ha, shunaqangi. Bir oylik kichkina. Endi ash tomonga yurgizmasak bo'lmaydi. Qo'ylarimiz qisilib qolyapti, holatini ko'rsatmayapti ekan. Mana do'stlar. Yuruvlarni ko'ringlar, 1 metrini. Bir qator ushlab ko'rsataveramiz. Ishoning. Yaxshi. Qaling. Bir qator ushlab ketaveramiz. Anchani var. Var. Do'stlar, yerga qo'yyapmiz. Mana ketdi mana. Hoppa. Tiqib ushlab olayda mana. O'ng qo'limni ushlasam yerga qo'yildi. 75. Tortaveramiz, farqi yo'q. Qani mana ikkinchisi. Tiha, tiha, tiha. 75. Yana mi bo'ldimi? Aka, 70 plusga hisoblaylik. 70 plusga. Tabiiyki, minusga ham qo'yishaversin. Buning ichida 70 ta, 75 ta temasi ham bor aka. Bor, bor, bor. Endi qo'lga kirganini ushadi. Hop. Soni 78 dona. 78 dona. 2 dona kam 80. 2 dona kam 80. Gap yo'q. Endi aka, hop. Bularni qanday kelishamiz endi? Sizga kelib ketadigan narsa o'pqoldi aka. 5-chi videomiz o'ladigan bo'lsa, bir kun chiqarib, bir kun chiqarmay, bir kun chiqarib, bir kun chiqaryapti. Keliz ham bo'lyapti, ha? Hech bildingmiz endi. Bularni ham qulay yaqin. O'sh, qulay qilib shunaqa narxa ayting. Endi bitta narsa. Bu akalariga qaraganda, o'tingki narxini o'shini yemini bunga egizsa akalardan katta o'p kelsa. Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Necha pul qilib beramiz aka? Bularni hammasini bir joyga olishadigan bo'lsa, optimga bir joyga olsa, bir tom bir joyga olishadigan bo'lsa, hop, 24 dan kami bor. 2 million 400 ming. 400 ming. Akalardan 100 ming arzon. Arzon. Tanlab olsa-chi? Tanlab olsa, yam o'shaning ichida. 2 million 400 dan. Ha, saralab oladimi? Bo'lib oladimi? Bitta oladimi? 5 ta tanlab oladimi? 24 dan. Yana bitta narsa. 50 100 pis paydash anaqasi. Optim olganga o'tgan aka. Voy, uni o'tib beramiz aytdim. Hammasini olganga. Hammasini olganga o'tib beramiz. Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Dadil bo'lsa, dadil bo'ladi.
o'zlariga qo'y gizdiraylikmi? Ha, o'zlariga qolishaversin. Bir endi ularga ham ish qolsin-da, bunday qo'lni ushlab turib, "Uka, 60 tasini olyapman" deb qo'lni siltashsin. Ha. Xudo xolasa, berasiz. Beramiz, ha. Gap yo'q. Xudo xolasa do'stlar, 2 million 400 ming so'mdan yana o'tadigan xolasi bor, hammasini olganga. Tanlab olganga do'stlar, 2 million 400 ming so'mdan mana mana shunaqa kattalarini bemalol tanlab olsangiz bo'laveradi. Nechta tanlab olishsa ham, bitta olishsa ham, 8 ta, 10 ta, 30 ta olishsa ham tanlab olsa optimda o'sha narxida. Undan ham xayri bo'lmas. Yana o'tadigan joyi yo'q. Tanlab olishsa ham ozni xayri bor. O'rtasidan 10 ta olaman deb tayoq tashlasa ham o'sha narx 2 million 400. Da. O'tib berasiz. O'tib ham beramiz, unisidan tanlab olishsa ham o'tib beramiz. Bitta olishsa ham mayli. Yo'lda qilib beramiz. Telefon qilsinlar asosiy. Telefon asosiysi telefon qilsin, telefon qilib qo'yishma, qilmay qo'ymas, qo'yishmasin. Telefon qilsin, ishni bitiramiz. Jonis sog' bo'lsin. Niyati bo'lsa qo'y olaman degan niyati bo'lsa bo'ldi. Ha, yaxshi niyatda qo'ng'iroq qilsin, ha, qo'ng'iroq qilsin, ish bitadi do'x xolasa. Gap yo'q, oq so'raganiga oqidan do'stlar. Oq, ko'k, qora, kashtan so'raganiga va dedi. Turlidimi? Arashan so'raganiga do'stlar, arashan variantlari. Ha. Turi ko'p. Turi ko'p. Kelishsa ish bitadi. Kelishsa ish bitadi. Telefon qilsa ham ish bitadi. Jonis sog' bo'lsin. Bundan pulingini bora? Bor pulingini. O'shalab chiqamizmi? Ha, bunisini. Jon sog' bo'lsin. Kuchlar, mana endi videomizning so'ngida narxi arzon ser xaridor kambag'alni boy qiladigan, cho'ntagini to'ldiradigan. Mana sizlarga gulib odam so'raganlarga gulib odamidan 2 dona. Bu tomonimizda oq bulutdan bor ekan. Edilboy arashanlaridan. Eng asosiyiki, Olapakki so'raganiga ham bor, Olapakki juda sifatli. Ha, jon sog' bo'lsin. Olapakkisidan so'raganlar. Yarmidim bog', yarmidim qora. Gap yo'q. Endi bitalarsa aka. Xo'p, nimaga bularni addenni qilib qo'ydingiz? 2 partiya deydingiz-ku. Xo'p, 2 partiya bo'lganini sabab, 3 partiya qilganimiz sababi yashirish kerak yo'q. Bu yerda, bu mashina mana qo'yni ichida 10 dona qo'pol qilib aytganda barakadan qaytgan qo'y bor. Yashirish kerak yo'q. Mana aldab undan qo'yishmas, ochiqini aytaveramiz. Bundan oldingi partiyada 23 dona qo'yilgan qo'ylarimizdan 10 dona olishgan, baraka bo'lib pashdi. Endi o'sha qo'yni chiqazoradigan paytimizda o'sha bir kun kutib turinglar deyshtdi. Cherizdan jo'natavorasizlar dedi. Jo'natavoradigan paytda qo'ng'iroq qilsa, ikkita nomer qilishdi, ikkita nomerga qo'ng'iroq qilsak ham hammasi o'chiq bo'ldi. Ha, demak pul yetkazilmagan. Pul yetkazilmadimi, nima bo'ldi? Xullas, bizni savdoyimiz oldini to'sdi, olaman deb ishontirdi, iloji yo'q. Shu qo'yishga majbur bo'ldik. Shuni hisobiga ham bonus qilib beramiz. Bundan bu yerda 10 ta bo'lsa, hozir yangi kelgan partiyaning ichida 30 dona qo'shib, 40 ta sonni qo'shib qo'ydik. 40 ta pachkalab qo'ydingiz, gap yo'q. Endi o'zbatta soni 40 ta. 40 ta. Endi necha oylik bular? Bularmi? Xo'p, 7 oylik atrofidagilar. 7 oylik plus minusida. 7 oylik plus minusida. Aka, necha pul deymiz endi bularni? Bularni ham bemalol yemga tashlab, bir siqimdan makka berib, boqsa bo'ladi. Ha, ozmozdan tarbiyalab tursa bo'laveradi. Necha pul deymiz aka? Yengil buni. O'tgan safar mana 23 qo'ydik, 23.5 qo'ydik-a. Ha. O'sha mana 10 ta qo'y ichida borga ligi uchun, shu yerga 10 ta qo'y qo'shilganligi uchun narxini yana qulaytiramiz. Necha pul qilib berasiz? Qirg'izcha tochkasi. 2 million 250 ming so'mdan bir joyga. 2 million 250 ga o'tib berasiz telefon qilib. Telefon qilsa o'tib ham beraman. Jon sog' bo'lsin. Hammasi bir joyga 40 ta. 2 million 250 dan keng bitta gap aytaymi? O'tadigan joyi ham bor, Qo'chqorlar ko'ringlar. Mana qarab turing. Tanlab olishsa ham. Tanlab olishsa ham. Tanlab olishsa ham o'sha narx. 2 million 250. 50 ta. Jon sog' bo'lsin. Xursand bo'lsin, duo qilib qo'yishsin. Akalar, 2 million 250 ming so'mdan. Ammo mana shu qo'yam juda. Ola pakkini qaranglar. Aytgan gapingiz kuchda turibdi. 5 ta olishsa 2 million 250 dan Samarqandgacha kirib oladi. Ha. Dastlabkasi agar 5 tagacha 5 ta olishsa Samarqand. 5 ta men bunaqada xolisona bo'lish kerak. Siz telefon qilyapti. Hop. Rustambek, 2 million 250 dan pul sanayman. Mana shu chiqarganlar ichida 5 ta zo'rini jo'natib yuborasan, siz zo'rini jo'natib yuborasiz. Chiqarib beramiz. Jon sog' bo'lsin aka. Barakasini bersin. Do'stlar, lekin qo'ylarimiz o'ta go'zal. Tumshuqlari qaranglar, quloqlari qaranglar, qaranglar. Garbanozlarni ko'ryapsizlar-a? Bir qator ko'rsataveraman mana. Bu tomonga o'tyapman. Buni qaranglar. Buni qaranglar. Qashqani ham ko'ringlar. Buni qaranglar mana. Ko'ryapsizlar-a? Ermanini ko'ringlar. Sariqni ko'ringlar. Manuni ko'ringlar. Hammas bir tekisda bir xil. Aka, hop, tanjoningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Telefon qilsa, ish bitadi. Hamma qo'yingizda o'tadigan xolasi bor. Bor, bor. Hech qachon aytgan narximizni sotmaganmiz. Odamni bitta narsani aniqing, shu yerga kelgan odam baribir yuzi issiq bo'ladi, odamni yuzi issiq bo'ladi. Biz 2.5 deyapmiz, 24-22.5 deyapmiz, aytgan narximizni sotmaganmiz. Va odamni yuzi issiq o'tib ham beramiz. Barakasini bersin. Aytganingiz esa. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. O'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Sara qishlog'ida. Kelaverasizlar do'stlar.